Virjiniya shtatida Uyg'ur tili va madaniyatini o'rgatuvchi maktab faoliyat yuritadi. Xitoy hukumati bosimi bilan Uyg'ur tili kitoblari yoqib yuborilgan, maktablarda ta'lim Xitoy tiliga o'tgan Shinjon viloyatidan AQShga kelib o'rnashganlar talaygina. Ular o'z ona tili va madaniyatini unutishni istamaydi. Virjiniyada yakshanba Uyg'ur tili va madaniyati kursida ish qizg'in. Bolalar uzoq o'tmishga ega bo'lgan ona tilini o'rganish uchun shu maskanga qatnaydi. Ular Uyg'ur xalq raqslaridan ham saboq oladi. Bu maskan AQShda ochilgan ilk Uyg'ur maktabi sanaladi. Asoschilaridan Surayyo Qashg'ariy maktabni boshqaradi. I have 8 teachers. I have 80 students. 8 ta o'qituvchi ishlaydi. 80 ta o'quvchimiz bor. Ba'zan 100 dan ham oshadi. Ba'zan 70 taga tushadi. Xullas 70 dan 100 tagacha Uyg'ur bolalar o'qiydi bu yerda. Qashg'ariy AQShga 1999-yilda oilasi bilan ko'chib kelgan. 2017-yilda qizi bilan jamg'argan pulini shu maktabni ochishga sarfladi. Xitoy hukumatining Uyg'urlarga qarshi zulmi ortar ekan, ular o'z ona tili va madaniyatini saqlab qolishga intilmoqda. They burning our books, teaching books, and then class. Hukumat Uyg'urcha kitoblarni yoqib yubormoqda. Bolalar bog'chasidan kollejga qadar Uyg'ur tili ta'limdan chetlatilgan. Ona tilimiz o'rnini Xitoy tili egallagan. So'nggi yillarda Uyg'urcha gapirishga ham taqiq qo'yildi. Bosim tobora kuchaymoqda. Madaniyatimiz ham, tilimiz ham jar yoqasida. Maktabda Uyg'ur tili mashg'ulotlari boshlang'ich, o'rta va yuqori kurslarga bo'lingan. O'qituvchilardan Tomaris Olmos yuqori kurs o'quvchilariga dars o'tadi. Xitoy Kommunistik partiyasi bosimi bilan o'z vatanimizda ham Uyg'ur tili va madaniyati yo'q qilinishi mumkin. Muhojirlikda yashayotgan vatandoshlarimiz uchun tilimizni asrab qolish o'ta muhim. Men ham shu ishga hissa qo'shayapman. O'quvchilar nazdida mashg'ulotlar Uyg'urlarning AQShda tug'ilajak avlodlari uchun ham asqatadi. If you learn your language, you can't forget it and you can pass it on. Tilimizni bilsak, farzandlarimizga ham meros qilib qoldiramiz. Men bu yerda islom dinidan ham saboq olaman. Diniy tarbiya bilan ulg'ayish va ona tilimizni o'rganishni istayman. Maktab madaniyatni ham o'rgatadi. Our main culture is Uyg'ur qo'shiqlari va raqslari madaniyatimiz asosini tashkil etadi. Har bir oila raqslardan xabardor. Maktabimizda qizlar ham, o'g'il bolalar ham raqs o'rganadi. Inson huquqlari bo'yicha loyiha ma'lumotlariga ko'ra, Xitoy hukumati AQShdagi Uyg'urlarga Shinjondagi yaqinlarini lagerda qamash bilan bosim o'tkazmoqda. Maktabni ochganimdan beri tug'ishganlarim bilan aloqa uzilib qoldi, deydi Qashg'ariy. I'm scared and then I have some nervous and then I always Qo'rquv ichida yashayapman. Asabim toliqqan. O'ylarim tubsiz. Nima bo'lsa ham maktab faoliyatini to'xtatmayman. Dilshod Asadullayev, Amerika ovozi uchun.